Assalomu alaykum, hurmatli Akfa Vodius kanali obunachilari. Xudo xohlasa, ishlarimiz o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Bu yerga золотой dub rangda alyumin profillarda olib kelib o'rnatib beryapmiz. Eshiklarimiz, ko'rishinglar mumkin, 100% Akfani o'zini sifatli original materiallardan foydalanganmiz. Romlarimiz, eshiklarimiz. Bu yerda eshik tepasini o'zi перегородка qilib to'sar ekan. E'tibor bermaysizlar. Aynalarimiz gulli aynalar. Ko'rishinglar mumkin. Xudo xohlasa, потолок lari ham juda ham chiroyli. Натяжной потолок lardan foydalanishgan ekan. Bolalar ish jarayonida. Romlarimiz uchta ko'zli bo'lgan, aynan bir qavat yoduviy подоконник lar bilan bo'lgan. Eshiklari taglari arkafon, tepalari gulli aynayda. Замок larimiz Atisher замок lardan doimgidek, beshtalik kalitlari, пена larni aylantirib sepib berganmiz полный. Ochil yopilishlari. Shu holatda. Ha, bekinmay qo'yaver, chiqib qolaverasan. Yaxshi. Alari ham o'sha holatda, bir qavat aynay, yoduviy подоконник lari, форточка larimiz. Eshigi. Eshigimiz juda ham katta eshik. 1.65 ta atrofida, ikki qanotlik. Xudo xohlasa. Aka, pullarga hali rezinkalar bosilgani yo'q. Замок lari. Eshikni o'rtasi profili bo'ladi, bilsalaring kerak, manimcha bilasizlar. Hamma videoda aytib o'tib ketaman. Aylantirib пена larni sepib berganmiz. Bag'dan kirganda o'ng qo'lda eshigimiz, keyin chap qo'lda yana bitta eshigimiz bor. Eshiklar ochilib yopilishlari. Hali rezinkalari bosilgani yo'q, romi. Xudo xohlasa, juda ham chiroyli holatda yakuniga yetmoqda. Ertaroq videoga olib qo'yadigan maqsadda videoga olib qo'yyapmiz, chunki qorong'u tushib boryapti. Xo'sh, kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, xizmatimiz butun vodiy bo'ylab, Xudo xohlasa, kelishib qolsak, tashqariga vohalarga ham xizmat ko'rsatishimiz mumkin. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, Akfa Vodius kanaliga murojaat qilasizlar. Instagram, WhatsApp, Imo, hamma ijtimoiy tarmoqlarda, Xudo xohlasa, akkaunt kanallarimiz mavjud. Pastda telefon raqamlarini qoldiramiz. Shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishinglar mumkin. Xudo xohlasa, chiroyli narxlarda borib yetkazib o'rnatib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.